Meni eshitdi. Men hech kim ko'rmayapti. Ko'rmayapsizlarmi meni? Ko'rmayapsizlarmi? Yalab ko'rdinglar shekilli. Xullas, hammaga assalomu alaykum. Aloqada Purple Star va bugun biz maza qilib mana shu Granny'di Chapter 1 seriyasini xullas o'sha qismini mana shu allambalo Minecraftda o'ynaymiz. Ajoyib mod ekan. Lekin afsuski skin o'rnatolmadim nimagadir, bilmadim nimagaligini. Xullas bugun biz mana shu modda o'ynaymiz va agar yoqsa like bosasizlar, yoqmasa bilmadim. Xo'sh, hozir biz mana shu tugmani bosishimiz bilan hammasi boshlanadi. Men bossammikin, bosmasammikin. Uy, ko'k bo'lib qolaman hozir. Nimalar deyapman? Bosdim. Yo bismillah. Uy, mana o'sha xonasi. Bo'pti, tak. Mana buni bossak ekan, kirvatga kirib qolamiz ekan. Unda sakrab o'tolmayman men. Unda sakrab. Ko'rsa bo'lar ekan. Ha. Qanaqa effekt bu? Hidden tugamayapti nimagadir. Hidden 2. Xullas. Va bo'lsa ham biz boshladik. Tak, mana shu sandiqlar hammasini qarab ketish kerak, nimadir bo'lishi mumkin. Lekin afsuski shu Granny xola ham juda bir quloq zo'r eshitadi uni. Hozir kelib qolarmikin? Kelmaydim. Kelmasa kerak. Xullas, iloji boricha o'lmaslikka harakat qilaman. Uy, ana xola. Qoch. Ko'rmadimi? Ko'rmadi shekilli menimcha. Yo'q, ko'ribdi. Xo'p, qayga bekinaman, qayga. Pastdan nima deb bo'lgan o'zi? Playhouse. Mana shu zo'n narsa, mana shu eshikdan qochamiz. Voy. Xo'sh, bu modni bitta Nito tarafi haligi Granny'di. Voydo'z qolishibdi ekan. Qolishibdi ekan. Qoch palakat bu yoqqa qachon tushib oldingiz, xola? Xo'sh, mana shuni maya bu yerga so'sa, adashmasam, yo'q. Bo'lmasmi? Qanaqasiga hozir? Bolg'a kerak bizga balani taxtasini olib tashlash uchun. Xo'sh. Bu xola kelmasdan oldin hozir hammasini to'plab olishimiz kerak, o'zimizga kerak narsalar. Mana. Shu zo'r narsa. Granny'di o'yinda bormashi. Bu wire cutter emas, chain cutter bo'lish kerak emasmi? Bilmadim yana xullas mana shu oshxona. Qayerimiz oshxonani? Yo'q, oshxonamani? Oshxona. Xullas, men bu yerda haligi sakraydigan yeri bor. Bunday qilsak o'tamiz hovliga. Nimagadir hovlini shu osmonsiz qilib qo'yishgan bekar bo'libdi-da. Xo'sh. Bu yerga bekinsa bo'lar ekan. Vau! Mayli bizga kerak emas. Tak. Nima bo'ldi hozir? Qiziq. Mana. Endi eshikdan qochsak bo'ladi. Shu eshikdan qochishimiz kerak iloji boricha. Xola yo'qmi? Xola yo'q, yaxshi. Bunaqasi o'tib ko'ramiz. Bu yoqda ham sandiq bo'lish kerak adashmasam va xola ovoz keldimi menga shuna? Tuyuldimi? Mayli qilib. Xullas, xolaga o'rgimchakni qo'ydim. Ber qo'yishibdi. Xola! Qotdi Minecraft. Xola. Sizdan bir xola ekansiz-da, mayli. Haqiqiy Granny'da 5 kunda qochish kerak bo'ladi. 5 kunda qocha olmasa pishdi degani. Bizda endi hech qisi yo'q. Bizda endi bitta kunda o'ldik, lekin shuncha narsa to'plash ulgurdik. Mayli, bu yaxshi natija biz uchun. Uy, balakat ko'rmadimi xola meni? Ko'rdi-da, xolachi. Prosta kelmayapti u. Xola ketavering. Biz maytda maza qilib narsa to'plab yuramiz. Bezovta qilmay turing, biz ozgincha men video olyapman. Qarab istadim betib qoladan. Xola. Qulay paytda qoch palakatda.
Yo'q, tez. O, mana master key ajoyib. Shular o'zi yetadi. Hozir biz eshikdan qochamiz. Xola kelmayaptimi? Xola yo'qligidan foydalanib tez. Yes, qochib ketdik. Ha, xola. Ha, yetolmadinglarmi? Turishini qaranglar mana ularda. Xo'sh, biz qochib ketdik. Va nihoyat xullas men videoda oxirida aytmoqchimanki, yoqqan bo'lsa like bosinglar, yoqmagan bo'lsa yana bilmadim. Yoqmagan bo'lsa bosmay qo'yinglar, lekin baribir bosganinglar yaxshiroq. Shu bilan sizlar bilan bir star bo'ldi va biz Granny holidan qochdik va nihoyat 2 kunda qochib ketdim. Bu menimcha yaxshi natija. Difficulty lekin hardga qo'yib qo'ysam qana bo'ladi? Bo'pti mayli. Shu videoda shu ikkinchi qismini ham olishga harakat qilib ko'raman, iloji bo'lsa. Nimani kutyapsiz? Tezroq obuna bo'ling. 500 taga oz qoldi axir.